oyotliq bir safar tabakkulchilikka to'lgan safar oyotliq mutlaq mavjudning nisbi ibodisi u echilishni xohlaydigan a sirlar bilan to'lg'an olamning chaksizligi yaxshimisizlar <yakşı> saboqdoshlar e, biz darsimizni davomlashtirlik bugun sizlarga oldinlar o'tigan darsim optimizm optimim optmizm дегенiміз uмiтбарлық үмiтбарлықni oдетте ingliz tilдa оптмзм деп атаймыз umiтфoрliq дегеn nima нұрғuн аdam umidforлliқ to'g'risida gap qildi biroq ko'pincha odam

balki reallikni reallik bo'yicha oinib turib masallarga to'g'ri qarash yoki bo'lmasa masalani to'g'ri tarjim qilish qartilgan Undas bu nim degan gap biz məlisə, sapat, bilse, qanda, sapa to'g'ri so'zlaymiz nima aytganda deгеn nеasa bo'ldi. sапa qanday şey turi shakldan kelmaydi ya'ni u bir tutgan пo umid o'xshashlam tuyuq emas balki yuz bergan ishlarga E, reallikni to'g'ri tarjim qilish eng mumimiy hozirni yaxshi tarjim qilish qartilgan xullas e, biz buni texnik buninib poqaylieni psixologiyada har qanday bir psixologiyaga uunyotgan o'quvchi avval bir ikki oyni bilib anglaydi bu ikki oy nimasa bir qo'sh burun bir qoh ib bular yigirma yil o'n sakkiz yil bir oyl cho'ng bo'ldi a bularni dadasi Zəhrə xəmləb qalğan, apsını urudu, boş kısmını urudu, qorlaydı. Bunların turmuş bütünlüyü məğlub olğan bir hal, vəhrançılıq ailə çon buldu. Ular xoşhallıq deyğan nəsəni bilməyirdi. Meyli ihsadiyyətim olsun, meyli mehriban peçətim olsun. Bütünlük məcərmoy çon buldu. Am bunlar dəl bu ailədə 18 iyuldan deyən çıxdı qaldam bunlar. Getib 7 ilin kin psixoloqlar мұшы адам бәдінде ке гиннің, ерсетінің адам тәқтері қанчек тәсір қылдығалықын тек шумекші олды. Әм біз бұл бұқыл балланы, монозигот балла дейміз, монозигот адегеніміз қош кезеклі мұ әрқыл бұлуды. Ең бір гиндің, бір адетті ке әші ән қош кезекнің жұқыр ноқтысы монозиготлық, бір зиготыдың пейда болған қош кезеклі әді Şonda bunlar izləsə bula bir yerdə yaşamaqdan iki şəhərdə yaşığı. Psixoloqlar avvallə e, birisinin uyuğu bardı. Onun uyuğu bolsa onun tutqu yolu, e, ayalıq tutqu məumlusu, ballıq tutqu məumlusu iqtisadi hətta özünün turmışı doznəyə ötmə oxşab qalğan. Qımaq verilən, araqı verilən, e, zəhər verilən, ayalın şundan qorulub ballanıp qorulğan. Psixoloqlar bunun nə soyğan, bu nimizə öpb getdi desə o mündəq cavab verdi siz bir alim uqum mənim qandaq ailədən kəp çıxqınığımı tədqiq etdiniz siz də faqat müəyyən qandaq usulda yaşaya altdım mən dəni qandaq yaşayış çəkilibatıq deyə cavab verdim e, psixoloqlar bunu qəbil olub yan bir balınəki vardı onun qılsa onun ailəsi dəstətdəki ailəyə tutdu oxşuğuna ailəsində yaxşı iqtisadımı yaxşı ayalıqsında pəyin atmaqdan balların şunda yaxşı tərbiyələyib atqan özümü bir advokatlıqqa e E, salaytılan yakışı bir ürün işle atkan. Psikologlar bunun bunu sordu. Ve bu sen dışında ailede çoğulgan bu sana neymiş oldu dedi gendikken babala siz tatkik açken, siz ağlamken, siz aile kep çıkışımı siz de bakayım. Ne, ben yana kandak yaşsam buldu. Yana şimdi yaşsam bulamdı dedi. De, de. Demek ki okşaş bir ailem muhitine işki bala tercim kılıdı. uyai umid forliq degan nima desa dal bizga yuz berayotgan ishlar kuzimizubish emas shuklisi o'xshash oiladan chiqdi shiklig ko'nlim bo'ldi ammo birsi u yuzbagan shu oilni o'zining bir banasi uda yo ziyon oilasini vayron bo'lgan oildan birni qurib oldi ma dea bu qiyinchilikni dal yaxshi turmush kechirishning bir saboqni o'rnida ko'rdi demak buyerdiki umidvorliq неме qartilgan десе қандақтыр yolg'onde xusho бола өлеш емес masalaga to'g'ri тоғры tushundirdi a bu umidvorliqning amletda bizning badan sog'lomligimizga hatto imon kuchimiza ta'siri bo'ldi elinlangr bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinhi yili bir shaharni sirtidaki bir ozi bunda e, qurib chiqqan yasab chiqqan bir oramgoh qolib oadi aramgoh deb keta tajriba o'rni qoliadi garchi ayni vaqt bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yil bo'lsami elinlengeroramgohni bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yilni muiti yasadi ya'ni bir mong to'qiz uz ellik to'qqizinchi yildiki kinoni qo'ydi bir ming to'qqiz yuz ellik to'qqizinchi yildiki oy saymolari bir ming to'qiz yz ellik to'qqizinchi yiliki muzika shiqib uyag bosa bir ming to'qiz yz ellik to'qqizinchi yildiki holat keldi bu yashang'anlar bu yerda faqat va faqat ikki oy yashadi shikkao yashaana mo'jizba n deydigan vaqtda bularnig o'shaga dastlab kirgan salomatlik bilan ikki oydan keyingi salomatlikda ostin ustun paraq bo'ldi ya'ni hatto bularnin e, ya'ni suyaklarning suyaklarni bug'imlarni orliii ko'rinarli qisqargan yashangan vaqt uzrab ketadiga elask yo'qolib ketadi ammo bularni qisqargan buni heyron qildi hatto ularni immon kuchihi yuqorilab ketgan kayfiyatia ham yaxshilab ketgan bular bular nim ta'sir qildi chunki bular oshagi berib garchi bir ming to'qiz yuzyetmish to'qqizinchi yillikini bi'lsin ammo oshu bir ellik to'qqizinchi yildiki muini o'zi ularni ta'sir qilib ularni yoshlashtirishni keltirib chiqargan mana bu tannin emas balki avval ruhningisbot bo'lladi shuna biz odatdi umid forliq bilan

Ә, дәл бұның әксі болады әгер бір үмітсіз адам ә, ә тасатипи қызметтен мәлім бір қызметтен рәт болап кеткен болса яки мәлім бір қызмет әйтіліп кеткен болса ол бұны дүниенің ақырлы деп қарайды О, қалыста әмді мен бұндай кен қызмет таба деп қарайды яки бір оғыл бала мәлім бір қыз бала тәртіпінен рәт болап кеткен болса ол бір өмір ə bunu nim deyib tərcümə qıldı deyəndə mənəm də məngü bəxt tapa bilməm deyib qoraydı. Yox məlum bir qızla məlum oğlan baldı, alındı get qalğan bolsa, o da, bosa, qal desa, ə, məna, ə, bunu nim deyib tərcümə qıldı desə, əmdimə gə bunday ki yaxşı oğlanlar üstəmir idi. Yox bunun deyə ki mənim bəxtim pozulmuşum natayn deyib qoraydı. Məni bu

Ondasa bunu biz texim inciklib tədqiq eləyə çıxıq, arzidu deyə qərar edim. Ondasa ümidvarlığın bir neçə xarakter aləydik və mən şu aləydikləri bayaq bayaq quyum ha. Birincisi ümidvar kişilərdi, birinci tutulğan xarakternə desə, turmuşuda özgərkil bulduğan və özgərkil bulmaydığan iki nəsini ayır vədalı.

kelishmaslikda kelyotgan bu ishlarga qandoq taqobul turisha emas balki doim bu ishlarnin bir ziyon kecib uchuibdi doim yo bechoraga yo bo'lmasa qoqshiuchi urin kirib oldi ammo optimizm umid bor kishiaro desa dal qismiga emas dal o'zgartgil dәl qismlarga jiqroq qismlarға жi ziyon bo'lsa ziyonni azaytishni yoki ma'lum kelishmaslik bo'lsa bu kelishmaslikni qanday qilib o'ziga foydali sharoitga aylantirish uchun tirishadi bu xuddi nimaga o'xshaydi desa odatda <coughs> biznin tұrmushimizda Özgərtkil bolmaydigan qismə dəllə, otturdığı qismi buldu da. Özgərki bulduğun qismi səma ətrafıdakı qismi, özgərtki bulğan qismi. Otturdığısı çulsa, bu özgərtki olmayğan qismə. Nurgon adəminin ezib getdığı ayın nənsə, ula barlıq quçulan, barlıq qüzulan ottur qarvağalıq üçün, yəni kiçik çəmbər qarvağalıq üçün, ula ətrafında yan özgərtki bulduğan qığıl bulduğan nurgon çəmbər boşluğunu kömək qoyduğan kənə. Şu optimizmi igodemlachu degan vaqta ular bir qədər e, jiraqdan qorğanlıq üçün nimin özgərtkil buluduğun, nimin özgəkkı olmaydığını ulağını aytdı. İniq görünib e, durdu. Şu e, mənim sizlər küçlük təvsiyə qıldığımım avval yüzbəgəçlik hökm qılış qoymaydı. Yüzbəgə işlərə hökm qıyan vaqta, ya onu ayıplığən vaqta, ya qaçğan vaqtlə heç nəmi günnənməzdə. Birinci ulağ nə demədsə, zadi turmuşumuz özgəkkı bulğunu qaysı, özgəkkı olmayaxsı. Çünki Adem nurgun nesle kadr mesela mesela ölüm yitim deyimiz, apetler deyimiz, kisellik deyimiz. Ya ki balısı meyalım iş bilen e, deyimiz. Ya ki iksadi ziyan deyimiz. Ya ki krizis deyimiz. Bunu iç kandak adem e, bilinmeye kaldı. Bazı nesle şundak yakışı perez kılsanız mı sizden periniz, dek

бірақ бір күні күз келді дейді мен күз келіп ә, тұйықсыз ә, машинамды не деп сырт шықтып алсам юпырмақлардың әммісіне тазылық іш түссе бір жығып қояпты дөлеп қояпты дейді демек ол ә, әргіз мо бір адамның жұпырмақны дөлеп қойдығандай мақұл мүмкіншілікні пәраз қылмағанда амма bu argizmi uni ustozteksnan xatoligini derek ermaydi ammo u bir x omilga ya'ni kutilmagan voqeaga q qilamanlidan derek berdi demak bizni turmushimizda biz har qancha qilli qo'saqmi har qancha stati olib ketsakmi ba'zida nimishlarning yuz berdiganini biz bilmaymiz qachon butun dunyodagi olimlar tadqiq taqilibmi hozir qadar qanday vaqta yataia hech kim bilib qoqqan yo'q shuga biz buni x omil deymiz x omil deganimiz kutilmagan voqea shuna turmushimizda bu xil hodisalar ko'p uchraydi ammo nurg'in odam buni muoma qilgan qandoq muommal qildi deganda dal o'zi o'zgartirmaydigan shu nuqta qoraa'anli uchun amiliyatn o'zgartiladigan yana nur'un nt desa sal qaraydi mana bu otmim bilan pesimizm pesimizm degan usizlar o'tirdi bir pa pei burun bir Adem varken burun zaman Bunun gibi bir okuya dikti kaptı. Zerlik okuya. Şulan bunu hekimle yine kapırıp, ne doktor Bırak bu yoldu kaya geçen, doktor bilen takalışıp gitti. Zaten bana bu okuyan kim attı, nereden geldi, bunu at kadem nerede edin yaşaydı neymiş Bu zehirle zaten e, e, kiriş menbəsini bilemişsiniz, neymiş etip de, kandak etip u doktor bilan taqalishibdi bu taqalish jarayonida doktor uni davolashga ulgurmay o'lib qolibdi demak vaqtlarda nur'ыn ko'p bund hoia o birinchi muhim mo oi nisa сoqиish soqи bo'lganke oldin u Oqiya atqa qadim izdim buldi, izdimisun buldi. Amma nurgon vaqtlari biz cho'l desa, birinchi o'rindagi insonlarni qo'yib-qo'yib hal qilishni o'ylamay, qanday quvutlashni o'ylamay, qanday taqobdusni o'ylamay, uning sabab izdi yoki bo'lsa bu to'g'irlig ko'p muloiz qildigan ishlar mushuldan kelib chiqdi. Bu umidvorlar buladigan bir xil aloqadlik. Emsli so'z dediginingmi? Resiliyans. Bu beq muhim resiliyans. rezilnnima desa astalish ixtidor yoki ilastinkilik ixtidor bu xuddi to'pga o'xshaydi masalan men yili bor to'pdan birni ilib pastga uvsam darhol tegib o'rlaydi agar yili yo'q to'pdan birni uvsamchu deganda o'rmaydi demak jamiyatda ikki xil odam bor ya'ni tiz o'rl tegib u y yom'ir seb bir tushgani omon chapishib qoldian demak reziln ixtidor degan nima desa Bu tiz əslikli iqtidarı. Bularmı qeyş çıxıraydı, bularmı oxşayışlan, balaq çıxıraydı, bularmı oxşayış azap tadı. Bularmı oxşayış, e, e, bularmı oxşayış e, nurgun adamlardan e, e, quru qaladı. Bularmı oxşayış yuqtdı. Amma buların başqa adamlardan qaraığan fərq nimənsə, bula tiz əslikli idi. Qəndaq oxucular ən əslikli idi. Bunu psixoloqlar tədqiq etmək vaxtda dal resiliens iqtidar ega oxucular tiz əslikli idi. amliyetda turmushda igizpesik ushimaydigan birma odam bo'lmaydi faqat farqi nima desa ba'zidar past holat tushgan vaqtda yoki tuana tushgan yoq turmushida ma'lum mushaqqat yuz berganda shu yerda xuddi yil yo'q to'pdek qetib qoladi ko'tarilanmaydi ammo nuridacho'sa tushdidesa sen tashqi suv'a o'qiya olsang suv faqat e, o'qiyolsan yutib oladiu degan ammo sen tomg'a daraxta o'qiy olsang o'qiyo daraxtni tomni tishib etish mumkin deydi demak turmushdagi zarbilani biz o'qiyoq o'xshatsak ba'zi odamlar n qattiq bo'lganlik uchun ulardi ilostinkilik bo'lmaganlik chun nim bo'ldi desa bu narsan zarb suraydi ba'zidamlar suvqqa o'xshash bo'lganlig uchun tizl bu narsalarni hal qilad ham uning hujumi uchragandan keyin yana tizlar aidi unda o'sa ilastinkiliq holat kе u bizдi nеis bu ilastinkili holat bo'lmaydi dutmish degan bir kino bor bu kinoni ismi gunfu degan kino buni odim shu josnche rol oladi sha gunfu degan kinoda bir аdam bor qo'llar ilastinkali қолдары turilgan игіліп тұрған bo'ldi бақса yaxshi kino bu bu odamni уg'i bo'lmaydi нi са мая ursa mayri моаа ме ketib qoladi mayri буса mayri мен ketib qoldi mayri булса mayri мен ketib qoldi

psixika degan nimasa biz cho'mbilis jarayonida to'g'ri xatoga ig'ir darajada kirishib olgan garchi bizni ba'zi xato degеnimiz amlyat to'g'ri bo'lsii biroq biz mush xato deb bu ishlarni qayta sinab baishqa qalimizii xatoni mangu qilmaydigan qalimizgi to'g'ri mundaq bir xarakter hatto qaimizi bir yomon damlar bor bizni ammo ular milyati sizlar parah qsnglar Ula onca ula yama adem emez ki Ama bizim kalımız ula yama adem de için ula yıkılıştın, ya ula okşap kılıştın, tabilinin kılınması jıraklayımız. Mesela bir tipik misal, köpünce ademlerde baylağı nispetten göz e, karşı e, tazı yakşamaz. Hem de baylağı olan paranla ula da şundak bir yakşı karakter var. Ulanın meyli semmiyeti olsun, meyle küçük birlikte olsun, elbette hem de bayağı

бір uy bir ko'cha yomg'i батқан ko'chada ketib qolsa бір өйге от кетіпті da от кеткенін көрепті. одан бұл адам неміш болған деп беріпті баса бұл от кеткен өйнің ішінде бір бал от тағы дек. содан бұл адам бұл балық депті бала тіз, кешіп кет тыз чiqп десе бұл бал нем депті ол десе yоқ yамғы талааа шықсам ө'ке ал апам ушундай кеткент депті Демек, бұяды зады, ямуғуды талағы чықшы тоғырым оқ атам. Ямуғуды талағы чықса, өпке аллығы бұлдығыны рас, бәрхақ. Әмма, бұқеттен талағы чықмаса, үлі дұғыны мұрас. Шуға бізді құтыплашқан пісхейкі неме әтсе, масыш ұқықтарын ай түвен болыды. Чүнк ұның кәлісті, ямуғуды талағы чықсам, өпке аллығы бұлымен қ

bir kuni bu odamni mashinasi so'l qiyib ketib qoldi qarasa deral tushib ketadida biz bu odamni nim deymiz desa o'n'i bir deymiz ba'zi odamlarchu desa o'ng to'g'ri deb yashaydi uni mashinasi o'nga qiyib ketib qosinmi tom'i ustian tusimi yo derya tushib ketish mumkin bolmi u nim deb o'ylaydi desa yo'q o'n to'g'rilan deydi bu yerda o'ng to'g'rimi so'lmi bu del vaziyet karayımız. Zadı maşina kayak gelip git vardı. Şu sizin kalınızda muşulam toğra. Diğer vaxtınızda siz çukum ezip gitsiniz. Mesela çukumla polo yakışı Polo en yakşı. Polo odun başı yemeklik yakışamazdıysak. Polo yakşı. Ama polonu daim yevese umuz yallah kalıdı hangi. lozin ochar deymiz ammo lozimmi odamga poyliq ni taraflari bo'ladi shunga bizni turmushimizda chuquni o'n to'g'ri o'ng'a burilish kerak desak ba'zida hayotimizga o'nga burilish xatarlik bo'lsimi biz yana nini tanlaymiz oni bir ol mundq shekilli odamlarning хarakterin o'йylab bаqayli bu yerd bir oqko'ngil odam bor oqko'ngil odam ba. E, Ee, Mayadı bir e, akıllı kadın ba. Şimdi yak samimi adam ba değil mi? Yani samimi akıllı adam var mı? Yani akıllı kadın var. Bak kutuplaşkan pisliğin karanla. Akıllı adam neyim deydi o dese yüzüne. Me akıllı deydi. Ama mağın tesvirliğe vakti iyilik er deydi. Olsa, de, Demek, de, ma uzin tasvirlaganda aqlliq deydi man tasvirlaganda do'd deydi demak manshkisda bir qut shekilli qolganda ma ma yaqinlashmaydi yoki ma odim bo'lishni o'ylamaydi niish qilsa bu aqlli odam ilgar dedi mabu hargi ma yaqinlashmaydi nimaga desa chunki oqko'ngllikni bu do'dtlik deb o'ylaydi amilyetda bu ichki qutlashgan pisa yiqilish kerak ham aqilliq ham oqko'ngil bo'g'il bo'ladi ammo nur'in odamchosa oq ko'ngil bo'lish uchun chuqur aqlli oas kerak yilgar o' kerak deydi una oq ko'ngil bo'lish uchun yilgari bo'lmidim degan bilan u aqldan iborat bir narsani uttirib etogii bilmaydi aqlli odamcsa men aqlli bo'lishim kerak doim aqlli bo'lishim kerak shunga kishilarga aldanmasligim kerak deb samimiyatdan iborat oq ah, ko'ngillikdan iborat ma xarakterni chosa bu o'ninga kirishga urinmaydigan gp ayollardi hu arlarda asli ayolli xususiyat bo'lsin buda ayollarga xos bir xil mehr muobbat ayollara xos bir xil kuyinish ayollar xos bir дәді кетіш, dadiga yetish ayollarga xos boshqalarni gapini onglab birish bor xil xarakterni ushusa nurg'un arla xolamaydi shu arlar мәлім бір тәсірлі kinolarni көріп jig'lashni numus қылды kechirum deyishni numus қылды nimis қалса бұны олар deb атайды Əmliyət bir armo yığılış buludu, təsirlik nəsillər özünün sihat ifadəsi buludu. Ən mühimi, keçirundiş buludu. Nurgun adam keçirundiyə bilik fəçilər, onların ijtimai turmuşda nurgun krizis buldu. Əmliyətsiz məlum bir xataı ötüzüb, yox məlum adamın könlünə Azərbaycandən keçiruitin deyəlisiniz. Bu pulumu zor bir xil quşluq xarakteri hisoblanadi oyollarchu desa ayollarnim arlar xos ba'zi xususiyatlari bo'lishi kerak ya'ni arlarga xos bir xil jengivorlik arlarga xos bir xil g'ushyorliq arlarga xos bir xil ba'zida rahimsizlik raimsizlik raimsizlikni nochor deboamasmi masalan rahimsiz kim bu deymiz ammo u rahimsizmi yoki u keskinmi buni bilgi lo'maydi yana ba'zi odamlar bor hijilchan gep qilolmaan uzin tasvirlaganda biz uni maqtamoqchi bo'lsak hijilchan ekan deymiz agar uni ochchiqlamoqchi bo'lsak voy bu bumda mo'rmaydigan koli deymiz z bu hijilchanmi mormaydigan kolimi amaliyotda o'xshash bir narsabi ikki xil tasvirlaymiz shu bu hijalchan o'zgarishni xohlamaydi bu hijilchan numuschan degan yaxshi bir xil supetda harakatcha odamlar bor buni chu desa harakatcha odamlarni biz ochig'imiz kelsa mit mit deymiz sal alaqa e, vaqtimiz e, kelsa oktib deymiz sodibumi shundoq mit mit e, birya jim turolmay odi aktimi albatta unindimi chuqum e, yashashga foydali e, bo'lgan nuri xarakter ilmiti ba shu ma qizilchaq odam harakatchan bo'lishni xohlamaydi chunki qizilchaq odamni numuscha odamni e, ko'z qarshida harakatchalli oktibli deb atildi desa mit mitliq oldi

Hem de yüzük için daha demli Onun maksını zacab yüzük işindeki kim bu değilsiz. Ya ki o misal açınız ki kasa bu muşundak men menci e, yüzünü közü ki amrak deyimiz. Şuma kemter adem nimi gayniş kalmaydı o dese del akıl e, yüzü işin daha adem gayniş kalmaydı. Çünkü kemterin közü karşıda bu kıl üzük işin daha adem men menci hesaplandı. Ağabey yüzünü közü ki amrak, өзіге ә, ішіндіған адам болса кемтар болыш қалмайды чүнки оның көз қарашыда кемтарлық нем деп қарайды болса бір ажызлық деп қарайды әсі адамның кемтар болдыған уақыты болады өзіне көзтіған уақыты болады ақ көңіл самими болдыған уақыт болды ақыллық болдыған уақыт болды нұмысжан болдыған уақыт болады әрекетжан болдыған уақыт болды вә бір аяллаға хас бір хіл мехрибан болдыған уақыт болады әрла хас рейімсіз болдыған уақытлар болды демек бұяда құтыплашқан психика деген мұшы hni e, men so'rayman endi buni kim keltirib chiqargan e, buni bizga ota аnamiz ib e, qo'gan ota e. e, аnalar ko'pincha bollarga o'znin ko'zqai xato to'g'rini shu sindir ma shu ura vaqlarda bollar ma'lum ishni hal qilishda ota onasini uyutib qo'ygan shu bo'yic qildi agar u ish qamlashmay qolsa ulsa u deganda ushni qilmaydi chunki u дәл пәкәт атаңыз көрсіп қойған шу еліні, яғым шу тоғыр бойыз қылыды, башқы бір ұсылды әл қыппекшіне ішіне қалымайды. бір балыны, бір балы, вақырап ойында ойды Атаңыз бұныңға, вақырма, вақырма деп өгетті. Сонған бұл ба балы, вақырашыны бір әқлақызлық деп ойды вақырашыны бір қалын начарлық деп ойылды. Бұл балы, Nə, eskidir adam tutub aldı e, balı oğurları. Bunda bu bala vaqıranduzadı, vaqırmamdı. Bu balın adı vaqırış xətası mı, toğrimi? Əlbəttə bu bala əslə e, vaqırış kərak. Amma bu balçı olsa vaqırışın özünü bir naçarış deyib qaraydı. Şunı jim turuşun təllaydı. Bunda öyüdə jim tuğan yaxşı bala bal oğurları tutulub qalanda fitillə acizliyi qılıdı. Həyatını hüquqda qala bilməydi deyən kimi. Şo mənim atalarım deyidigini mə. Mən bu toğluq məşinin axırda özəmnin chiqirma tasi hozirdan boshlab ancha muncha bilib qo'yish kerakki harkiz ota ona bolaga moto'g'ri ma ma mana xato manani qil uni qil demas kerak balki masalani u'zni hal qilishiga igbalanirs kerak qanday qilishni o'gatish kerak yana o'zi bilmaydigan yana qanday usullar bor buni bilish kerak chunki bir masalani hal qilishni nur'u usullur bo'ladi e, man e, oi maktabте о'i ватқаn vaqtda matematikaғa е стеi

Демек балаларға сіздер әл қылыш усулын үйретіңдер. Оларды қандақтыр құтыплашқан алда торғатан құтып құтып сыңдырып еткенде бала бір мәзгіл сыл ойылған дек бір бала оған білін ән ақыр жеме шыққан вақта пүттестеп тұраммайдыған яқы омыса ұфтық қазынаммайдыған балыға айынап қалды. Біз бұны адетті яқшы бал ұскенісі дейміз. Яқшы бал ұскенісі

ғ да чарлз арлстон дейдіған бір адамның ыіы ә... ақиқий иі айсба еші мың төртінші жылы үзбеген мо екі мың он көз Бұнада, бір таққа үлік, экспедиция қылдыған бір бала bu amilyetti o'zning shu ronning e, jug'rafiylik olayligini bek puxti biladi qaysi yo'ldin bor qaysi tasqandoq o qayoqdan qayoqqa otlaydi nadi suv bor hamma odamni yo'l boshlaydi bu bu butunlay pishiq ammo iks omil qaranglar u hamma jugraiylik urun shundoq pishiq ham uzum shunday bo'lgan asli bundoqvaq uchrsa sayachilar h

E, uzun çıkarıklık yalık e, besi bağlan taşını e, iştirik etiş. Üzgü <laughs> tanış. Bu yeri yandı bu kat tıkırışı Su olur tüge etiş. Hatta suları tüge etip, uzun <laughs> suyu <suydukine> kayıp <laughs> kayıt içip, hayatını amalba uzurtup, aşı e, taşını <laughs> çıkırıp etmek için oldu. Ama bu tallaş mı mağlup oldu? Neymiş ki? Bek çoğun taş o. Her kan pişkin işlesin amal olmaydı. Bu mı bombadı. E, üçüncü tallaş geldi. shuni tanlash nima deganda qulini kesish qulini kesish charls ariston oxiri mushin tanlaydi bu kinoda nyat yaxshi ta'svir egan eng oxiri u o'zinin pichqi bilan qulini o'zinig quiniorqali

ə diqqət qoyuşnu ümid qılma. Çünki uğtuqçu bəzdə uğtuqçu buludu. Uğtuqçu bəzdə atanı bəzdə uğtuqçu buludu. Uğtuqçu bəzdə atanı qoylandı. Sizlər eski deyə oylıqan adamlar bəlkəm onçular eski olmasa mumkin. Sizlər bəş şey xata deyilən bəzi nəsələr onçular xata olmasa mumkin. Şuna maşını zadı qaya qıyıb getbardi. Əgər maşınını o qıyıb kəssə soluq burar. Soluq qıyıb kəssə o qıbıralı. Әмді менің сөздейдіған тимам неме дегенде сүрінді пейті. Ә, бұл үміт барлықтан шырық бір қыл қарактыр. Сүрінді пейті. пейті деген бұл қет, ингіліс аның теге кіргінің ұзым болмаған маған бас Бұл асы парыз шығады. Жәрінді пістейді Бұл қетінің ә, бұ ә, келіп чықшты мұндақ бір қыл ә, бұрын бір падыша аулап ашу сірәнді піс тейдіған бір падыша аулап бұның бір вәзірі ба кенде бұл үш кісе екен шықды кен бұл оғы шықш жерияны да тұйықсыз падышаға бұл үш кісігі бір елбас етіліп келіп падышаның бір бармақыны түшілі балды кенде түшілі балған дейкен падыша үшінде азапынды кен әмі вәзір падышаға сәвір қылың ал елері бұныңдың бір екемет бағды

nur'un odam buni deyarli hikmat fodadeb hikmat foda deb faqat ozga ta'sirlik topadu ammo bu hikmatning zoti zo hikmat hikmet izdish izdashdal umidvor odamlar bo'ldigan yom bir xarakter ren buni men shaxsan chunki men nurg'in vaqtlarda har qanday qiyinchilik har qandaq bir kishilarning ko'z qarashga kelishmaslikni mno'm poyli bir holatga o'zgartirian shuhkirsis degan xatni purset degan xat bilan birga keladi demak krizis deb tasavvur qilgan narsa fursatni keltirib chiqardi shekspir bu vaqtni nim degan desa purset ustiga marvoitni yasalgan toj kiyib olgan charpoqiga o'xshaydi degan demak charpaqini ko'rsa odamni ko'ngli ishidu ko'zini oqashmoqchi bo'ldi ammo sinchilab qarasa bu chorpoqinig beshida bir marvoitdi yasalgan tojbada demak har qandaq bir qiyinchilik nima bldesa bir ajoyib bir yikimet va purset bo'ladi men shu hanu bilgan odamga yomon havas qilaman chunki biza kichik vaqtimizda hanu o'qitish yaxshi bo'lmaganiekan uqlayman tushunalayman so'zlaliman ammo so'zligini ham toz tushunlmaydi ekan boshqalar nimishqa deganda man talaffuzim yaxshi emas

bular bilan mashinada mani tаmаq yemay gii oldiqda shundan men mashinamni olay deb tursam dal mashinai to'qtish maydonida mashina qaraydigan xanzu oyi ketib qoldi di burын am ш qо bер ваттық dа меn тandiм аа o'zgarдi tunенен bаshlab o'zgardi biz sағаtы qарап аlаmыz etgе h hozir chiqib ketdi саdin biz 37 yetti qo olaman deb turib аldi men bes br udimдa

Ee, um, şu Fransiyani Vestlen Ayliş Musabıkısı da çimpiyon boğandı. Fransiyani Vestlen e, Ayliş Musabıkısı bu dünyavi musabıklı bunun inavıtı inten jükre. Bunu adet Fransuzlar La Tour de France de kataydı. La Tour de France. Demek bu Armstrong'un La Tour de France musabıkısı da AKK'dan yetkik etim çimpiyon boğandı. Bunun ne ayeti bir düşündürüşü var. Armstrong burunçu çoğu de adet kibirlik Vestlen Ayliş Ama kim bu? Rakis'la kaldı. Rakis.

azob og'riq vaqtli bo'ldi kan ammo voz kechib yetish mangulik azobken deydi azob e, o'zi vaqtliq ammo voz kechib yetish mangu azobken men mushuni ugankanligim uchun mushni bilganligim uchun men rokist bo'lib qolganligim uchun manshundoqi natijani qo'lga keltira oldim deydi undan boshqa grasiya bilan ot ohiq e, mashq

Шуны қарап илхам алған ба бұны мысал қылып бір картон фильм ішлеген. Бұлның картон фильмі Woody Woody Woodpecker дейдіған. Яғни орманлықтық түмір тұмшық деген картон. Бұл картон фильмнің күлешіне сұп ажайып шығыр. Нұрғын нұрғын пұл тек кетеді. Де. Демек қара, мына тәржіме қараңлар. Serendipity деген мыш, арқанда анасын екі метрдеш. Оның да басқа Wilhelm Rönt деген yana rentigini ijod qilgan odam buni rentigini tepishi shundoq bir kutilmagan x omilden kelib qoldi uninda boshqa artur flamingni pensilni ishlab chiqarishi ya'ni bir chaqoq o'tni buni chayqaish tufayli kelib chiqqan unida boshqa bizni dutm jii bilan davolash bumucho'sa bir teib e, tog'dan o'rilib ketib buni biliga e, bir tosh petib ketadi Ano, bu tosh ketib ketgandiin buni bel og'riq soqib qoladi hamda shunla to'xta petib ketgan yai ma'lum bir oloyi bir urin o'xshaydi palla o'xshaydi deb mush tosh petib ketganlik tufayli bu keyincha shu a deymiz bilan davolashni tep chiqqan demak bu yerdagi masal nima degan vaqtda agar siz har qandoq bir qiyinchilikdan har qandoq bir opetdan kichkina saboqqa erisha olsanar ma saboq siznin bu azobda yoki opetda tortqan zinolini nechasi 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 to'liqlab agar siz bir opetda ma'lum bir sabaqni ma'lum bir nars ib olsangiz bu sizning keyingi kunlaringizda nechasi to'liqlab beradi bir maqol temsili bor bular mundoq deydi tangrining uch talpi bor deydi bular

at har bir kun har kuz odetiki bir kun emas masalan bugunni men mangu yashab baqmaganda bugunni men faqat bugun yashab baqdim bundan burun men bugunni yashab baqmagann unasa bugunda nemish yuz berdi olliini hech kim bilmaydi bugundi mo'jiza beramdu uni bilmaymiz shu har bir kun sizlarga odatikidek ko'rinishi mumkin aml har bir kunda har bir odatikidek ko'ringan narsalarda mo'jiza ushu

bizda yana ba'zida ba'zi odamlarni gapini hui to'g'ri deb olamiz masalan ba'zi u'lab ketgan manhu shaxslar bo'lsin aristotel ham bo'lsindylad ularni xato gaplari bo'ladi masalan aristotilni bir g'alit qiziq gapi bor jism desa aristotel m degan desa chunki т deсa stot де tushкan siri tizlb ketdi deb x deb demak bu bir kulkili tushundirish albatta uni hamma gap xato emas xato xatogp to'g'ri gapim bor masalan mushu ikki marta mushuq gapi og'dirib tashlandi qandoq degan vaqtda hozir e, nim deb tushuntirildi osa amliyat insonni o'tmishimi yo'q kelgusimi yo'q deb qaraldi ya'ni vaqtni biz odatda gorizontal emas vertikal holatda deymiz bu nim degan gap desa odimning hayotida faqat hozir mavjud deyildi Nurun, nurun, nurun hazırdan baş heçtin məvjud təmas tapqıldı. Demək, sənin həyatın yüzbirdiğən işlər qaysı hazırda yüzbirdi işini heç kim bilməyidi deydi. Şunsən səbir qılısan deyidi. Səbir qığan vaxtda sən tutğan vaxtda emas sənin təqdirin. Sən kütməyən öylümğən vaxt özgüd deyib getirdi deyidi.

mo'jiza yuz berdi deb qaraymiz qraymiz bo'lsin dunyoda qoltis odim yo'q faqat odatdan tashqari odemi yo'q faqat odetiki odemnin odatdan tashqari ishlarni qilish mavjud odatdan tashqari inson deydigan inson mavjud emas faqat qandoq odam mavjudsa odatdagi odamning odatdan tashqari ishlarni qilish mavjud bu deganlik butun dunyodagi yoki shu yu bizni yurtimizniki har qanday bir odamning mo'jiz yoritish yoki ya odatdan tashqari muyetqazish imkoniyati bor degan gap ammo nurg'un vaqtlarda odam o'zini turmushidaki bu xil signallarni bishoritlarni bishoritlarni sal qaraydi shunga e, srendpt ya'ni bu xil yikmet izia yombir odoit nimasi turmushdagi yuz bergan nur'un narsani signal deb turdi masalan inglizlarda e, hozir deganni prezident deydi bular prezident deganni etimlogiyasi chidi desa sent dean ingliz avatilgan degan gap pri a oldin degan gap oldin avatilgan demak hozirni o'zi oldin avatilgan deyildi demak biz hozir yashayotgan vaqtda nurg'un narsalarga qarasak bizga nurg'un bishoratlarni berdi ammo nurg'in odamlar bu bishoratlar diqqat qilmaydi sal qaraydi shuna hozirni o'zi oldin avatilgan bir bishorat bo'lib mayli oetdek ko'rinsin mayli ozobdek ko'rinsin mayli xushozlikdek ko'rinsin uni bir hikmat bo'ldi uni bir siri endi habiz chiqarib olsak menimcha bun g'oya zo'r mo'jizalar yuz berishi mumkin Washington gizde mundaq bir sınaqna ep bald ha. Ular qanday qildi desa e, Amerikadagi eng donliq muzikat, ya'ni mishalaqa skrupka muzikat Joshua Bell deydigan bir odamni e, tepib bek donliq odam bu ha. E, Buningga Amerikadagi eng qimmat skrupkidan birini berdi. 3.5 million dollarlik skrupkini berdi. Sonra bu adam bu skrupun elip e, e, şu Washington DC'deki yani şehirdeki buralık e, poiz stansının elip e, üteşme. Poiz stansı mesela e, ne diyemiz yolda e, skrupu çaldı. Ama bu en danlı adam. Kuldaki skrupu mu en kıymet skrupu. Çeli batıda. Ama bunun hiç kim dikkat kılmadı. Fakat bala, küçük bala dikkat kıldı ama

Бір саат ормалықны айлынып, ешінәсіне көремместікке мән қәтті ешенмейді. Мән бір қарғы. Мән юпырмақланың симметрик ғалтыны көрәлеймі. Мән күміш ә, тек ә, шақларының сылық тиірілеріне байқал алаймі. Мән кауқчық дәрхінің құпал ә, ғолырыны ә, көрәлеймі. Mən, қарға, кішілеге, бірі, ә, мән бір қары бар аял мән көзі көре алайдыған мұндақ бір ә, тәктітме беремін көзіңіз ішлетін құдды әті чақмақ қарығы болып кетедіғандек ішлетін музыкаланы аңлаң ә, құшыларының сайраштырынан аңлаң оркестрнан қатты яңыратқан əsərlər nə olan? xuddi ata qasob getiləndə. Hər bir nəsini silən. Xuddi ata tutuş səzgünlürünüz işləməy qaldıqandak. Güllərin quraqlığını furam. Təmin etdim. Xuddi ata məngü təmin etdiyiməydiməndə. Dünyanın sizə aşkarlıqan, dünyanın sizə göstərdiyi bütün gözəlliklərdən yaxşı gözəl demak helen keller garchi o'zi qorig bo'lgan bo'lsin u nini tushundirvottdi u desa sen mu dunyoda men bir qorg'u turib is qilaolgan kuzam ko'may turib ko'raolgan nurg'un mo'jizalarni nurg'un go'zalliklarni ajoba senn sen, deydi demak biz agar kuzimizni yoqishlasak meniha dunyoda biz o'zirladigan biz shukr qiladigan біз құшалындыған, ая жылындыған, әта күзеліктің кейіп бұлдыған нұрғын әқиқетләні, нұрғын сығыланы, нұрғын мөлгізләні күдәілеміз, деп қараймы